Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Sanjar TV kanali. Bugungi videomiz siz so'ragan Tico, Matiz, Damas, Lada, Hyundai Porter narxlari bilan tanishtirishga harakat qilganmiz. Videomiz yoqsa agar like bosinglar, kanalimizga qo'llab-quvvatlanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Unda videoni boshladik. Tico so'ragan obunachilarimizga bog' rangdagi Tico 2001-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi. Ana. Chiqolporliklar qilingan, probegi 267 000 yurgan ekan. Balonlari ham yaxshi holatda. Ama kraska bo'lgan joylar qayer? Polni kraska bo'lgan. Motor xonasi ham yaxshi holatda. Propanga zo'ni bor ekan. Narxini qancha dedingiz? 18 million. Kam yo'qmi, ay? 15 millionlarga bermaysizmi? 18 million so'm ekan narxi Tico. 2001. Tico so'raganlarga 97-yil ishlab chiqarilgan Tico balonlari yangi balon deb o'tiribdilarni. Yaxshi holatda. Ikki holatiga kelsak agar. Qishloqqa yurgan mashina. Probegi 467 000 yurgan. Kraska qirilgan joylari bor. Arqasi yopiq ekan. Tico. Poliglari ham bor ekan. Ana. Aka, kapotni ochavering qani. Kapotni. Kapot ham kraska bergan ekan. Ana, motor xonasi. Bu narxini qancha dedingiz aka? 14 million. Kam bor. 13,5 millionlarga bo'lsa berasizmi? 13,5 millionlarga beray ekanlarni. Tico. Vaz 2107 so'ragan obunachilarimizga. 2008-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi. Mana ikki holatlari. Poliglar tashalgan. Jalim Hussein. Balonlari ham yangi. Yaxshi holatda. Pioner bayta folla qo'yilgan propan gaz balloni, zapaska balonlari tushmagan mashinani. Otuz beş milyon so'm narxi. Biz kraskasini so'raymiz. Aka, kraskasi bormi? Ana shu krilosiga. O'ng taraf krilosiga kirtigina kraskasi bor deb o'tiribdilar. 35 million, yana kelishtirib beradilar. Tico so'raganlarga, Tico 2003-yil ana yaxshi holatdagi. Uskalari ham bor ekan, mayda pullari ham ishlaydi. 132 mingta yurgan. 5-talik korobka. Balonlari yaxshi holatda. Jamchik uy rangi. Arqa
Kechalari zang ko'taribdi, zapaska bavonlari turibdi. Be zapaska bavon qolib ketmaysizlar. Aka kraska bo'lgan joy bormi? Radnoy, eshik tagi bo'lgan ichirlar. Pastasi. Narxini qancha dedingiz aka? 27 ming. Kam bor? Bu böyle bir işe vermeyiz mi? İki oyga mı, üç oyga? Demeydi. 27 milyon sonra çıkıyor. Ne oldu? 80. 6 yıl hani, motor konusu. İdealim kolatı. Balonları hem yenge oldu. Ana. İçki kolatları. Ko'rilyapti. Propan gaz baloni orqa holatlari yaxshi holatda. Polnis kraska sepilgan mashina, udar bo'lmagan deb o'tiribdilar. Karoka 4-talik. 30 milyon sonra narxini aytib o'tiribdilar. Aka narxini 30 milyon dedingizmi? 30 milyonga nima bo'ldi? Samara so'raganlarga, mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan zelenoy, tomli zelenoy balonlari yangi holatda so'raganlar bor edi. Samara ichki holatlar 4 eshik stiklopodyomnik. Tonirovka, chixol, polik, hammasi bor. Kraska bo'lganmi bu? Yo'q, radnoy. Radnoy deb o'tiribdilar. Zapaska bavonlari turibdi. Shunga qilingan mashina. Narxini qancha dedingiz aka? Narxini? 37 millionga. Samara. Nol sıragalarga, nol oldu. Ana, motor xonasi. Aka yil nechidiz? 84. Nol oldu, ha? İçki holatlari yaxshi holati. Ana. Yo'q, bu. Mejgar pult. Polnis marafet qilingan. Mercedes kolonkada o'tiribdilar. Polik chiqib qilingan mashina. Oppoq rangi, kraska sepilganmi nima, aka? Bu arkas pul bilan ochiladi mi? Ochin qani. Mana pul bilan ochiladi. Propan gaz balonida yurgan mashina. Tay holatini ko'rsak agar, tay holati ham yaxshi holatda. Udar bo'lmagan aka? Udar bo'lmagan. Saka diskalar qo'yilgan. Bu balonlar ham ular yaxshi holatda. Saka diskalari. Narx qancha aka? Variantlar bormi? Narx pulga 20 million. Yani kelishtirib beradilar. Damas so'raganlarga 2019-yil shot spravka damas ana shot spravkasi. Burzelik 2 km yurgan. Yangi mashina. Yangi damas. Kalpaklara salon iyi de ketmapti o'g'li. Balonlari ham yangi holatda. Yangi mashina. Damas olaman deganlarga. Holatlari. Sıraymız narxini.
$8,200 narxi nay topdilar. Narx variantlar bormi aka? Boshinga barterga. $8,200 kambur. Kambur $8,200 ga. Damas. 2106 Jiguli avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga qaymoq rangdagi 2106 Jiguli avtomobili. Ana shu yerda. Ana shu yerda. Kraska polni bir asvijit qilingan, udar yegan pitonlari yo'q. Mana ichki holati chuqur qilingan polik yo'q. Probegi 307 000 km yurgan. Manimcha bir kurugi 307 bo'lsa kerak. Mana ichki holati benzin de yürgen avtomobil, gaz balonu yok. Şumka kılın ya. Fakat otası şumka kılın ya bunu var. Zapaska balonu buradan, kulüçler ham bor. Balonları, hop. Mana. Holati yaxshi balonlarini. Narxi 24 million, variant barter yo'q, kelishtirib beraman. Labo avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Labo avtomobili 2018-yilda chiqqan. Balonlar holati yaxshi. Hali ancha xizmat qiladi. O'zin diskasi balon yangi desak ham bo'ladi. Xo'p. Yo'qsin. 47 000 km yurgan avtomobil. Mana. Holati. Chol zavodskoy polik yo'q. Bu avtomobilin eng qiziqarli tomoni laboni uzuni bu. Mana. Uzun labo. Kraska spolniradna, shayla pitnosi, kraska bo'lgan joylari yo'q. 550 kg yukni ko'taradi. Metan gaz baloni bor. Nechtalik aka bu? 80 talik. Qancha yuradi bu bilan? 250 km yuradi. Qancha deyapsiz aka buni? $7,500 variant barter var mı? Variant barter yok. Kelishtir verasiz mi? Kelishtir beradilar. Changan Labo avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Changan Labo avtomobili. Birinchi navbatda kraskasini aytib o'taman. Mana shu joyi o'zgina kraska bergan. Tamam. Bamper bilan mana shu krilosi. Balonlari holati yaxshi. Hali ancha xizmat qiladi. Mana shu ko'rib turibsiz. Bord boshqa joy kraska bo'lmagan. Stikla panelniklari bor, oynalarda. Qancha diz probegina? 120 000 km yurgan avtomobil, ruchnoy. Mana. Mana ichki holati. Kansaner bormi aka bunga? Bor, bor. Kansaner ham ishlaydi. Kansaner bor, kansaner ham ishlaydi. Bord kraska qilingan. Uzunligi qancha aka bordni? 2 tonnagacha yukni ko'taradi dedilar. Aka bordni uzunligi qancha? 270 ga 150. Benzinda ham, benzinda ham yuradi, benzinda gaz baloni ham bor. Mana. Nechtalik dedingiz gaz balon? 65 talik. Shaharning ichida 135, 125 km, shahardan tashqarida trassada 150 km yo'l yuradi. Narxi qancha deyapsiz siz? 7000
7800 dolar variant barter. Variant barter yok. Kami bor, kelishtirib beraman. Niva Chevrolet avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga yashil rangdagi Niva Chevrolet avtomobili 2018 yil noyabrda chiqqan salonda sakatskalar bilan balonlari yangi qo'yilgan hali ancha xizmat qiladi. Mana ichki holati oldingi oynalari stiklopanyomlik bilan tushiriladi. Konditsioner bormi aka? Chihol qilingan. Chihol kojini abagrev sidena. Airbag bor, zadni sensor video. Polik ham bor. Abagrev oldin, abagrev oldin laba bor. Oldin laba abagrev. Mana 4 tane balonu ham tortadı. Pravegni qancha dedingiz aka? Pravegni 18 ta bo'lgan, lekin men tabloni yangi qo'yganman, yangi fasonni. Yangi fason tablo qo'yganlar uchun ko'rsatmayapti. 18000 km bo'lgan pravegi. Magnitofon almashtirilgan-a? Yo, o'ziniki zavod. Zavod chiqib o'zini magnitofoni ekan. Gaz balon bormi? Yo'q, benzin. Benzinda yurgan avtomobil qancha yedi 100 km'ga? 7-8 litr yedi 100 km'ga. Zapaska balon mana, damkrat pulsari hammasi bor. Polni sotchilar ha bu. Zavodskoy kolonkalar bilan turibdi. Qancha deyapsiz narxi aka? 130 million. Variant barter bormi? Bor. Kelishilgan narxi 125 million. Undan tushmaylar. 125 million so'm oxirgi narx. Hyundai Porter avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga ko'k rangdagi Hyundai Porter avtomobili. Mana balonlari holati zo'r, idealni sotsiyalmetr balonlari hali anchagina xizmat qiladi. Ana ichki holati stiklopanyomlik bilan tushiriladi oynalari. Konditsioner bor. Hyundai ручной олталик коробка. Пробегини ҳозир кўрамиз. 180 билан юрган экан. 271441 км юрган. Автомобил мана узун жуда. 2,5 tonna yükünü kötaradı. Gaz balon yok. Benzin mi dizel mi? Aka! Benzin mi dizel mi? Benzin mi dizel mi? Dizel. Dizel de. Benzin de mi? Nasıl paska balonunu takip de tuttu. Kaçı dizel iyiydi indi 100 km'ye? 8'de 9'de. Gaz balon koysayın böyle mi? Evet. Orka balonlar buradan oldum balonlar. Razmeri. Ortada küçük. Zavatskoy. Zavatskoy orqasi kichik, oldini kattaroq bo'ldi. Orqasi qanday, oldini necha razmer? Orqasi 13, oldini 16. 16. Qancha deyapsiz narxini? 12,5. 12,5 ming dollar. Variant barter bormi? Yo'q. 12,5 ming dollar, ha? Variant barter yo'q. Kelishtirib berasizmi? Qanchaga berasiz oxirgi bo'ladigan narx? 12 ming dollarga beraman. Matiz avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga kul rangdagi Matiz avtomobili. Nechinchi yil dediz? 2016. 2016 yil chiqqan Eurodisco o'zining kalpagi yangi balonlar bilan turibdi. Pravegni qancha dediz?
bir yarım kuruk yürgen avtomobil, zavodskoy çıxol, polik yok. Magnetofon. Bor. Bluetooth bilan ha? Wi-Fi ni yoqsa ishlaydi qatta mo'sin. Almashtirilganmi yoki zavodskoy shunday? Nima? Magnetofon. Magnetofon yangi qo'yilganda, shu yerda. Yangi qo'yilgan Pollux oldingi ishda o'ynasi tiklopatnimni bilan chirladik. Kansan edi bo'lmi? Kansan edi yo'q. Bagaj ochasizmi? Daivo emblema. Tabletka propan gaz baloni bor. Zapaska balonlarni ham taqlab berasizmi? Bor, bor. Shumka qilingan ekan, ha? Shumka qilingan. Bagaj, bagajmi yoki polini? Polini. Polini shumka qilingan? Ha, polini qilingan. Polini shumka qilingan ekan, qattan. Qancha deyapsiz endi buni? 3300 variant barter bormi? Variant ham kelishasiz. Bartergach. Barter ham. Qanaqa boshim bilan? Qanaqa boshim bilan? Farqmaydi. Endi nechta desa, men berishim kerak. Kichik bo'lsa, u berish kerak. Aha, farqi yo'q. Kelishtirib ham berasiz. Oxirgi beladigan narx qancha bo'lsa berasiz naqdi. 3200 ga beradilar. Tamam. Undan pastga berilmaydi. Matiz avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga oq rangdagi Matiz avtomobili 2009-yilda chiqqan. Rangi oq. Benzin devirgen, Daiwa emblemi yaptı. Bagaj onu çekin. Kraskası polner adına yok. Hiç hayırda pitno bölgen joyları yok. Hasta bölgen joyu hem yok. Asrap haydalı yaptı ama bileken. Zapaska balonu da amkrat kulüsler kalması joyda. Bagajın hol adını görüp durup süzeyiz. Bagajda ham kraskasi uchmagan, hatto zanglagan joylari yo'q. Bu zangchilar nog'amsizmi, mana? Yo'q, zanglamagan. Zanglamagan, hatto. O'zini chiqarsa, kalpagi o'ziniki balonlari yangi turibdi. Önüşmi balon diskalar? Önüş. Qancha deyapsiz narxini? 37. 37 million variant naq barter. Barter variant bormi? Variant barter yok, fakat nah. Kelishtirib berasiz, kelishtirib beradilar, telefon raqamlarini qoldiramiz. Hyundai Porter avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga ko'k rangdagi Hyundai Porter avtomobili. Mana balonlari holati yaxshi, hali ancha xizmat qiladi. Kichik holati ikkita oynasi bor edi, ikkita oynasi ham. Stiklopatnyumnik bilan chiriladi. 417521 km yurgan avtomobil. Motori milliontalik dedilar. Xo'p. 2011-yilda chiqqan 5 talik korobka. Ichki holati. Mana bu yerda dizel aka bu. Aka dizel mi bu? Dizel. Qancha ko'taradi u yuk? 3 tonna yuk ko'taradi. Gaz ashatı odan koyuyor. Gaz balonu var mı? Gaz balonu yok. Qancha deyapsiz narxi? 9.5 9.5 ming dollar, 9.5 ming dollarlarga beradilar.